Qarshi moshina bozoridamiz. Mashinalar narx navosi bilan tanishtiramiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Sonic bo'ladi motorda. Nexia 2. Nexia nechi pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka? 57 million. 57 million. Kraskasi qayerlarda? Kapot ko'rilolmish. 57 million so'm. 15. Shinatlari bor. Nexia nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 60. Kraskasi? Kapot kirilasi. Mashina nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 115 ekan. 115 yili? 2015. 2015. Kraskasi? 1 yevro avtomat. 2015. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul ekan? 78 yili? 2011. Kraskasi? Nasib. Metan qo'yilgan 3-pokoleniya. Petnolari bor ekan. 78. Nexia nechi pul ekan? 65 yili. Kraska? Prosta Nexia 2 petnolari bor ekan. Без кондиционер. Простой. 65 million. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 80 yili? 2015 kraska? Oldi kapotlar bilan aralashtirgan. O'chirsin, bittasi turib qolgan o'rtog'im. O'shaning uchun uchisini kapot bilan bilan almashtirgan. Ha. Ikki tomondan. Udar yo'q lekin. Yo'q, o'zlari yo'q. Kapot bilan krilosi sepilgan ekan. 2015. Konditsioner. Mashina benzinda ekan. 2010. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul ekan Nexia? 45 deyapti so'raysiz. 45. Yili 2010. Kraska? Bo'lgan joyida. Bu yoqda bor. Metallari bor ekan. 2014. Super konditsioner 1.6. 3-pokoleniya metan. Propan ha? Puli nechi pul ekan? Siz sotyapsizmi? Nechi pul? 75 savdosi bor. 75 savdosi. Kraskasi? Bir tomchi yo'q. Top-toza. 2014. Probegi? 116 ming. 116. Свежий mashincha. Nomer beramizmi YouTube, Instagram? Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Ayting. 97 97 313 313 00 00 61. 61 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Top-toza Nexia mana. Egalari nomeri 116 ming yurgan. 2014. Orqadan qaranglar. 3-pokoleniya. Metani bor. Berkasi yo'q ekan. 1.6 bez konditsioner. Nexia 2 nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 60 yili? 52 010, 60 million deyapti. Пробег i? Пробег 430 000. 430 000 yurgan. Краска? Kapot 150 000. Kapot крыло si. Nomer berasiz YouTube, Instagram. Balba bo'lgan yo'q manga. 91 91 016 016 0203. 0203. Telefon raqamlariga aloqa chiqamiz. Ushbu Nexia 2 avtomashinasini egalari nomeri. Holatlari ham yaxshi. Kapot крыло sida краска si bor deyilyapti. Omadga bor, kelingda eskiga qarab tushib turing, o'sha yerda olaman. Nexia 1. Так. 2006 yil, 3 поколение metan. Nechi pul ekan Nexiacha? Salom alaykum. 42. 42, yili 2006. Yurgani? Sharoratdagi. Hozir egasini chaqiraman. Yo'q, bo'ldi. Просто ma'lumot. Ko'p yurmaganlik, yaqinda olamiz. Nexia 1cha. Mashina benzin и propan. Mashinaga propan gaz bo'lib установка qilingan. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 38, yili 2001. Краска toza. Yurgani 3 круг. 3 круг dan ziyodroq. Propan balonchalari. Redka. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? 99 941 941 1091. 10 91. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Nexia 1 avtomashinasini sotib olish istagida bo'lgan azizlarimiz. Spark nechi pul ekan? Salom. 65 deyapti. Zo'rmisiz, aka? Yili 15. 2015. Краска? Краска toza. Toza. Yurgani? 200 ming. 200 ming, 2 круг. Metall установка qilingan 3 поколение. Mana, holatlari yaxshi. YouTube, Instagram nomer berasizmi yo просто shunday ma'lumotmi? 91lik. 91 639 634 639 639 52 52. 52 52. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu top toza Spark avtomashinasini egalarini nomerlari стальной цвет da. Чехол lar qilib qo'yilgan. Linoleum poliglarda. Простой salon. Super konditsioner. Uchinchi поколение metan. Mashina orqadan holatlari. 147. Assalomu alaykum. Nechi pul? O'tiravering, o'tiravering. Yili? Yili. 2012. 2012, 55 million so'rayapsiz. Краска si? Biraz ikkita крыло, kapoti ham bor. Ikkita крыло va kapotda. Пробег i? Пробег. 2 круг ka yaqin yurgan. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? 90 90 673 673 33 31. 33 31. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Mana holatlari. Mashina konditsionerli variantdan. Salon holatlari. Charchamang, sotilsin. Kimingga borsang bor, xohlagan joyingga bor degan gapingni o'sha yerga aytib beraman. Tekshirib turibdi. 8 uchinchi pokoleniya metan. Assalomu alaykum. Necha pul so'ralyapti ekan to'g'ri? 70. Yili? 2009. Yurgani? Kraskasi? Mayda ishlayman, mo'g'ullar pastda ikkita uchta joy. Ha, pastida mayda-chuyda kraskachalari bor. Oldi hamma joy tayyor bor. Ha, hamma joy. YouTube, Instagramga nomer beramizmi? Nomerni o'zini tushirmaysiz. Telefon nomer 90 90 95 95 887 887 86 85 86 85 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. 18da egalari nomerlari. Sparkga qarab ketamiz. 3-pokoleniya metan. Sparkga necha pul ekan? Assalomu alaykum. Egasi boshqa. Kimdan ekan bu egasi? Shu Assalomu alaykum. Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Tinchmisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xudoga shukur. Ha? Bir ziyanga bir Cobalt qidirib yuribmiz. 20 21 shunday bo'lsa. O'zingiz Narx zo'r. to'g'ri kelmaydi. Rahmat. Zo'r. Salom, bunday yuribmiz. O'ting, charchamang. Yana bir Spark olamiz. Sparkni necha pul ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yili 15. Yurgani 150 ming. Kraska? Topshirsa. Biz yuramiz. To'rtinchi pokoleniya metan. Kobil sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha pul so'rayapsiz? 140. Yili? 21. 21. Yurgani? 120 ming? 140 ming yurgan. Kraska? Top-toza. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Ayting. 91 91 952 952 78 88. 78 88 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Egalari nomerlari. Tonirovka ruxsatnomasi bor. Salon bitta qaraylik. 2021-yil avtomat korobka. 140 ming yurgan, 140 million so'm so'ralyapti. Kobilchani. Bunga qiziq bo'lsa telefonlarga aloqaga chiqib bosaveramiz. Super konditsioner, 3-pokoleniya metan, Sunstrand motorda. Nexia necha pul ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 95 dan aka. 95 yili Yili 2007. 2007. Yurgani 29 ming. 29 ming. Yangi mashina. Yangi mashina. Kraska yo'q. Kraska yo'q aka. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Beraman, 94lik. 94. 334. 334. 43. 43 03. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz, egalari nomerlari. Yangi Nexia so'raganlar uchun. 90. Malibu bir yondamiz. Ekotech motorda. Birinchi pozitsiya Malibu bir. Стальной цвет da. Malibu nechi pul ekan? 120 milliondan. 120 million. Yili? 2012 dekabr. 2012. Yurgani? 181. 181 ming. Краска? Toza. Toza. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Ayting. Emasmi? 33. 006. 006. 05. 05. 04. 04. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Egalari nomerlari. Malibu bir ishqibozlar uchun. Mazza qilib minaman degan azizlarimiz uchun ma'lumotlarni aytdik. 4 поколение metanlari ham bor ekan. Holat. 3 поколение metan qo'ygan Sparkni yonidamiz. Spark kimdan aka? Yili nechi buni aka? 2012. 2012. Yurgani? Bir kundan oshgan. Bir kundan oshgan. Краска? Top toza. Puli? 73 deb. 73 so'ralyapti. Salom holatlari. Nomer berasiz? 99. 99. 054. 054. 21 90. 21 90. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Sparkchan egalari nomerlari. Spark so'ragan azizlarimiz uchun, Spark ishqibozlari uchun. Ha? Biz arzonlarni izlashda davom etmoqdamiz. 2009 super konditsioner, 3 поколение metan. Nexia siz sotyapsizmi? Nechi pul? 60 million. Краска si? Краска zanglagan joylari. Zanglagan joylari bor. Пробег i? Ikki kurik. Arzon izlaymiz. Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Tinchmisiz? Qandaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Spark kerak. Oq. 10 dan 14 gacha, 15 gacha. Mexanika kerak. Hozir keladi ega. Klient. Bor, ha? Shaqqami yo? Shaqqa. Shaqqa, ha? Bo'ldi, telefon qilaman kelsa. Mayli aka. Sog' bo'ling. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Nomer beramizmi bunga? Necha? 99. 99. 629. 629. 13 26. 13 26. Telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Nexia 2 egalari nomerlari. Sponsorlantirishda davom etmoqdamiz. Так. Spark nechi pul ekan, salom alaykum? 50 million. 50 million. 2012. 12. Yurgani? 4. 4 kun yurgan. Краска? Краска sarada chiqqan aka, asosida. Ha, asosida qilingan. 50 million so'ralmoqda ekan. Ha? Metallar qo'yilgan ekan. Konditsionerlar zo'r ishlaydi aka. Konditsionerlar ishlab turibdi. Mashina salon holatlari. Nomer beramizmi? Ayting. 93 678 678 12 22. 12 22 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Spark avtomashinasini sotib olmoqchi bo'lgan azizlarimiz. Charchamang, sotilsin. Asad aka ichkari. Sifatcha. Qop-qora Nexia 2009-yil. 1.6 motorda 3-pokoleniya metan. Chiroyli qilib qo'yilgan Nexiachi. Nechi pul ekan? 50 million. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz aka? 50 million so'm. Kraska? Polni sepilgan. Yurgani? Ko'rkuri yurgan. Nomer berasiz? Yo'q. Shart emas, ha? Shart emas ekan. 50 million so'm. Polni kraska ko'rkuri yurgan. Uchinchi pokoleniya metan. Oppoq svetdagi Matizcha. Shapaloq diskalar. Matiz nechi pul ekan? Ega yo'qmi? Nechi pul ekan, salom alaykum? 49 deyapman. 49 yili? 2013. Yurgani? 152 ming. 152 ming. Kraska? Bir qarich. Ha, shayxonasi sepilgan. Kirlan uchkinasi. Konditsioner ishlaydi. Lux konditsionerlari ishlaydi. Metan qo'yilgan. Nomer berasiz. 91 91 638 638 89 80. 89 80 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Tonirovka ruxsati? Yo'q, ha? Gayigacha. Matizchani ichki holatlari. Yo'q, ne? Sen o'sha man aytgan klinikdan olib kelibdi. Bozordan deydi 38 millionga deydi. Buni qilmasa bo'lmaydi. Matizdan qatorga keldik. Matizdan qatordan. Yuruvdi bozorga. Teka so'ragan azizlarimiz uchun. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan teka? 20 million. 20 million. Yili? 2003-yil. Yurgani? Kraskasi? Yurgani mavhum. Tekacha. Matizchalar. Nechta nechi pul ekan salom? 40 yili? 2007. 2007. Kraska? Kraska yo'q, toza. Kraska toza. Probegi? Petnalari bor, chaqasida. Probegi 23 ming. 23 ming. Petnalari bor ekan. CSS degan Nexia. Ma'lumotlarni aytdik. Nomer berib qo'yasizmi tog'a? 91 91 957 957 85 85. 85 85 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Nexia 1 avtomashinasini egalarining nomerlari. 2014-yilda ishlab chiqarilgan 3 pokoleniya metan 1.6 diskantsioner. Nexia nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 75 deyapti. 75. Kraskasi? Toza. Top toza. Yurgani? 97 ming. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Harf yozyapsiz? Ha, 99 99 210 210 40 40 50 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ha, Rossiyadagilar ko'ryapti-da. Ha. Assalomu alaykum, Muzaffardagilar. Chiroqchidan salom. Akalarimiz mana Chiroqchidan Nexia olib kelgan ekanlar. Kimga qiziq bo'lsa, kraskasi top toza mashina qidirganlar uchun 1.6 beskonsiyonер mashina. O'zimizda jaydari yigitlar mashinasi mana chiroyli chexollar qilib qo'yilgan, barxitli. Demak, Liloni polik. Balon holatlari ham yaxshi holatda. Metan qo'yib qo'yilgan. Ma'lumotlarni aytdik. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Gentracha. 4 pokoleniya metan. Holatlari. Gentra nechi pul? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gentra 125. 125. Yili? Yili 2019. 2019. Yurgani? Yurgani Qancha bo'ldi? 123 ming. 123 ming. Kraska? Kraska eshigida. Qaysi eshik? Shopir tarafdagi eshigida kraskasi bor. Nomer beramizmi? YouTube, Instagram? 91lik 91 640 640 18 18 30 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Gentracha ma'lumotlarni aytdik. Salonni ko'rsatib qo'yamiz. Nexia bir yondamiz. 3 pokoleniya metan Nexia 1. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul ekan? 38. Yili? 96 mi? Kraska? Kraska yoq buyog'ida bor. Yurgani? Ha, tabla almashgan ekan. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? 90 244 03 07 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Nexia'chani egalari nomerlari ekan. Nexia 1 so'ragan azizlarimiz uchun. Spark. Yili nechi ekan? Assalomu alaykum. 2014. Yurgani? 89. 89 ming yurgan. Kraska? Kraska родной. Kraska родной. Puli? Puli 70. 70 million so'm so'ralyapti. Kelishtirib beriladi. Bo'lish 70. Bo'lishi 70 mi? Oxiri 70 ekan. 4 pokoleniya metanlar qo'yilgan. Mashina holati yomon emas. Shuni просто salonda video registratorlar qo'yilgan. Chexol polik qilib olishimiz kerak ekan. Metan gaz qilinchalar. Qamasha mashinasi ekan. Qamash tumani. Sparkcha. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Shart emasmi? Shart emas ekan. O'shalardan edi lekin. Съёмка qildik. Nexialarni qatorida yuribmiz. Yo'q. Nexia. Stальной Gentra. To'rtinchi поколение metan qo'yilgan. Avtomat diskalar qo'yilgan. Ko'rinib qolmasinlar. Metanchalar qo'yib qo'yilgan. Gentra nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 90 million. Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Yili 2016. 2016. Kraska. Kraska bilmasam ko'rib olishaversin. Ha. Bor deyapti aka, men bilmasam o'zim ham ko'rsatib olgunimcha ko'rsatib olganman yo'q. Ha. Kraskasini tekshirtirib olaver. Yurgani 290 ming. 290 ming yurgan. Men aytman, kalanka hamma narsasi bor. To'rtinchi поколение metan. Konditsionerlar ishlaydi. Ishlaydi. Hamma joyi 1.8 ishlaydi. motor 88 071 12 32. 88 071 12 32 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Egalari nomerlari. 90 million so'm so'ralyapti, kelishtirib beriladi. Kelishtirib beramiz. Stальной svetdagi Gentra. Pul bo'lsa sotamiz. Nexia Play Gentra bo'lib ketdi mana. Mana holatlari. Tak. Biz Nexia'larni qatorida yuribmiz. Cobalt. To'rtinchi поколение metan. Yangi balonlar. Demak, mashina ikkinchi pozitsiyada. Salon holatlari ham yaxshi. Cobalt nechi pul ekan? 110 so'rayapmiz aka. 110. Yili 19. 2019. Kraska? Kirilla kapot bor. Kirilla kapotga bor. Yurgani 93 ming o'tdi. 93 mingdan o'tdi. Nomer beramizmi YouTube, Instagram? 97 97 291 291 83 13. 83 13 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ushbu Cobalt avtomashinasining egalarining nomerlari. Arzon Cobalt so'ragan azizlarimiz uchun oppoq svitda salon holatlarini ko'rsatishimiz mumkin. Sehol poliklar qilib qo'yilgan. Bank ham qilib yuborsak bo'ladimi? Bo'ladi, ha? Bank qilsa ham bo'ladi. Charchamang. Sotilsin. Sechani sotib ketishibdi. Qaymoq svetdagi Matizchani yoniga keldik. Mana holatlar ham yaxshi. Salonlari. Sehol polga qo'ygan. Matiz nechi pul ekan? Salom. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul ekan? 40. Yurgani? Ikkinchi kurukdan o'tyapti. Ikki kurukdan o'tgan. 2012-yil. 36 ga berilmayapti. Kraskasi? Bitta bor. Petnarshalari bor. Qattiq udar yo'q. Nomer berasizmi YouTube, Instagram? Shart emas. Sotiladi hozir. Xudo xohlasa. Sotilsin. Charchamang. Aka bersa soting shuni. Mana akamiz savdo qilyaptilar, Xudo xohlasa. Bitib qolsa, mazza qilib minadilar. Eshikda bo'ladi. Orqadan oladi.